Avvalambor, assalomu alaykum hurmatli YouTube kuzatuvchilari. YouTube kuzatib, oyoq qo'lni uzatib, Eliyorus qachon kayfiyatimiz yuz qilarkin deyapsizlar. Bugun yangi tuqqan sigirlarni, sementallarni, bolalarini ko'rmoqchi bo'lsangiz, bugun video rolimiz ana shunda bo'ladi. I keyin kiloga desiz, kiloga, xolasiz tirik vazmga desiz, tirik vazmga bir uka xonimni Shahrixonda bu. Shahrixonda bitta normalni novos bu. To'g'risi Telegram'dan videosiga olib tashabdi. Agar videoda kamchilik, xatolik bo'lsa uzr so'raymiz. Telefon nomerini qo'yib qo'yaman. I kimga sementallarni birinchi bolasi kerak bo'lsa, yo ikkinchi, uchinchi ko'p beradi 20 ta sutga. Anjon bo'ylab dastavkasi bor, videoga olib tashabdi o'rtog'im qo'lidan kelganicha. Telefon nomerini ham qo'yib qo'yaman. Sira telefon qilsanglar, Eliyorusdan oldim desanglar, albatta arzonroq qilib kelishtirib beradi. 20 ta sutga javob deyapti. 20 ta sutga javob deb o'zinglar ko'rasizlar. Xohlasanglar sementlar, xohlasanglar Toshkent parvodalarni yangi tuqqanlari bo'g'ozlari birinchisiga, ikkinchisiga, uchinchisiga. Video rolikni qani birgalashib tomosha qilamiz. Agar videoda kamchilik, xatochilik bo'lsa oldindan uzr so'rab qo'yamiz. To'g'risini aytsam, agar video roligimiz yoqqan bo'lsa mana uni qo'y go'shtda yegan osh yegan qo'linglardan uni like bosib qo'ysanglar. I kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsanglar obuna bo'lib like bosishni esdan chiqarmang. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ysangiz videolarimiz har doim birinchilardan bo'lib boradi. I birinchilardan bo'lib ko'rasiz. Qani ketdik unda birgalashib ko'ramiz. Ekan ham telefon nomerini qo'yib qo'yaman. Bemalol xohlasangiz novosga qilsangiz novos telefon nomerini qo'yib qo'yaman telefon qilishini. Xohlasangiz sigirga qizilsangiz, sementallarni, sigirlarga qiziqsangiz, sira telefon qilishinglar mumkin. Dastavkasi bor albatta sigirlar. Novoslar kerak bo'lsa o'zinglar gaplasha olasizlar. Bemalol. Qani ketdik birgalashib tomosha qilamiz unaqa. Boğazı bana başı. Ay. Şu üç tane bana başı su olmadı. O lastiği yedi onu ya bana başı. Katta nerede onu? Bana başı ya su olmadı. Bana. Bana. Bana olmadı. Doğru duruyor. Bana bir yol yakınlaşıp oluyor. Bunu. Bu hali oxirgi tuqqani bo'lsin. Mashinasi bu bo'lsa tug'adigan yetuk. Yani yo'qki. Hali yuvib qaralgan yo'q. Das no was, das no was.
Thank you.